O'zbekiston Sharof Rashidov haykali. Topingchi biz qayerdamiz? Jizzax viloyatida 1,5 millionga yaqin aholisi bor bu hududni mana hozir 2-chi kun aylanyapmiz. Biroq bir rejasiz keldik. Hech kimdan intervyu ham so'raganimiz yo'q. Bir sayyoh ko'zi bilan qarayapman bu viloyatga. Albatta Jizzax shahrida ko'proq vaqtimni o'tkazdim va oldimdan kim chiqsa shu insonni suhbatga tortdim va bugungi Jizzax haqida gaplashishga harakat qildim. Ma'lijonov Oybekman, ijtimoiy tarmoqda faol bo'lib yurardim. Hozirgi kunda ko'proq tadbirlarda bo'lib qatnashganim uchun blogger deb o'zimni shu niklarimga blogger Oybek Alijonov deb qo'yib olganman. O'zimni ijtimoiy tarmoqda ko'proq Facebookda blogimni yurg'izaman. Bunga hobbi sifatida qarayman, kasb sifatida emas. O'zimni oilamni o'sha daromad manbai sifatida tadbirkorligim bor, shuni ham yurg'izaman. 4 nafar farzandim bor, oilalim ham, o'zimni farzandim ham hozir chet elda o'qiydi. Koreyada o'qiydi o'g'lim. O'zim ham Koreyada migrant bo'lib ishlab kelganman. 2017 yilda tugatib keldim, 5 yil ishlab. Bu ham bir davlatimiz bergan imkoniyat desa bo'ladi. Chunki Markaziy Osiyo davlatlaridan faqat O'zbekiston bilan mehnat shartnomasi asosida ishlashga imkoniyat yaratilgan. Shu imkoniyatdan foydalangan holda ishlab to'g'risini aytaman, moliyaviy imkoniyatim yaxshi qolganim uchun hozir o'sha blogerlik bilan bemalol shug'ullana olaman. Chunki tirikchiligim boshqa tomondan o'tib turibdi. Va boyagi eng asosiy hamma joyda ta'kidlanadigan o'sha xolislikni yo'qotmagan holatda. Moddiy manfaat yo'q hech qanaqa bu narsadan. Qiziqda mana demak, chet elda ishlab keldingiz, moliyaviy jihatdan oyoqqa turib oldingiz, lekin hozir blogersiz. Blogerlikka nima turtki berdi? Nima undadi sizni bu sohaga kirishga? Chunki buning o'zi yangi bir soha O'zbekiston uchun, to'g'rimi? O'tgan mana shu 5-6 yildir boshlangan. Avvalosi men to'g'risini aytsam, o'sha chet elga bormasimdan oldin o'sha Google platforma o'shalarni bilmas ekanman, o'sha poisk berib qanaqadir ma'lumotlar olishdi-da. Bu hammasi o'sha chet eldagi ta'sir bo'ldi. O'sha yerda oilani sog'inchi, boshqa nimalar sabab boyaga ijtimoiy tarmoqlarga kirdik, uy bilan gaplashish uchun zerkanda o'sha kino yoki o'zbekcha musiqalarni eshitaman deb kirib, keyin internetni cheksiz imkoniyatini to'g'risini aytsam, o'sha yerda bildim. Misol uchun, o'sha yerdan turib men Koreyadan bitta jo'natgan rasmim yoki uydagilar jo'natgan rasm 1 sekundda menga ochiladi, boshqa bo'ladi. Endi o'sha ijtimoiy tarmoqda shunaqa imkoniyati, unda ilm olsangiz ham bo'ladi, bilim olsangiz ham bo'ladi. O'sha yerda ko'p faol bo'lib yurardim. Lekin shu oxirida bizda bo'ladigan o'sha blogerizm qanaqadir juda rivojlanib ketdi-da. Keyin men endi ko'p tadbirlarda qatnashib yuradiganimda boyaga televideniyada boshqada intervyu berganimda bloger deb yozib ketganiga keyin bo'pti bloger bo'lsa bloger deb qoldim. Lekin qandaydir boshida 5-6 yil muammolarga aralashishni xohlamadim. Shu ko'proq bo'ladigan murojaatlar bilan ishlashni xohlamadim, chunki bilmay har qanday narsalarga aralashib, ertaga o'zimga muammo orttirishni xohlamadim. Chunki yoshim ham anchaga boryapti endi. Bir ko'ngilsiz holat bo'lmasin dedim, lekin hozir ko'pchilik nazariga tushganim uchun hozir maqtanmay ayta olaman. Qanaqadir bir yomonroq holatni ko'rsam, o'shani bir post qilib qo'ysam, tezda o'shanga munosabat bildirilyapti. Bundan men xursand bo'laman-da, lekin shuni suiiste'mol qilib tashlashga harakat qilmayman. Mana hozir blogerlarga prezident Mirziyoyevning birinchi muddatidagi katta bir progress sifatida qarashadi-da. Blogerlar armiyasi degan gaplarni eshitamiz. O'zbekiston blogosferasi bu siyosiy faollik namunasi O'zbekistonda degan gaplarni eshitamiz. Mana Jizzaxdan olib qarasak agar blogerlar nima hissa qo'shyapti bugungi O'zbekiston taraqqiyotiga, bugungi O'zbekistondagi muammolarni yechishda masalan? Mana shu prezidentimiz birinchi muddatda boshlanganda ham, mana kecha ikkinchi muddatda ham saylov jarayonlarida ham i bevosita saylanib bo'lgandan keyingi birinchi nutqida ham o'sha narsani ta'kidlab aytib o'tdilar. Bizni xolis, bizga kamchiliklarimizni ko'rsatadigan ommaviy axborot vositalari va blogerlar deb kechagi inauguratsiya marosimida ham shu gap yana takrorlandi. O'sha narsalar bizga ozroq kuch-quvvat beradi albatta. To'g'ri, ochiqlik, o'sha muammolarni ko'rsatish ko'pchilikka yoqmasligi mumkin. Lekin qonun qoida doirasida o'sha ikkita tomonda ham o'rganib, kamchiliklarni ko'rsatsak, menga misol uchun hech qanaqa bir hayotim davomida o'sha misol tadbirkorligim bor yo boshqa tazyiq
yoki mana shu joyda to'xtab tur degan narsa bo'lgan yo'q. Lekin men ham o'zim bir shu vatanni, vatanparvar fuqaro sifatida avvalasi vatanimizni obro'yini o'ylaymanda, chunki men bu yerdan chiqargan postim uni Avstraliyada ham, Amerikada ham, qayerdadir do'stlarim bo'lsa, Turkiyada ko'rishi mumkin. O'sha noto'g'ri informatsiya yoki o'zimning xarakterim shu pozitivniroq, iloji boricha ko'p yaxshi narsalarni boridan ham oshirib ko'rsatishga harakat qilaman. Lekin muammolarni ham o'z yo'lida ko'rsatamiz. Bizni viloyatimizda blogerlik bilan shug'ullanadigan odamlar juda ko'p emas. O'sha qanaqadir o'zini sohasini tanlab olib, turizmmi, sportmi yoki avtomashina bo'yicha shug'ullanadigan ko'p emas-ku, 5-6 bormiz. Endi qanaqa foyda ziyon beryapti deganingizga menimcha hozircha faqat muammolarda yoritib turibdi. Boshqa o'zini bitta yo'nalishni tanlab olib, o'sha sohasini odamlarga o'rnak ko'rsatadiganini men bilmayman. Lekin men o'zim ham boya sizga ham shu yig'ilishimizda savol berdim. Siz qanaqa baholaysiz dedim. Siz aytdingiz bitta sohani targ'ib qiladi, nima qiladi, o'zini kontingentiga qanaqadir bir yaxshi ishda yo'q, kamchilikni ko'rganda munosabat bildirsa, tezroq kerakli joylarga yetib boradi dedingizda. O'zim ham shunday deb tushunaman. O'zbekistonda matbuot erkinligi, so'z erkinligi bobida nisbiy o'zgarishlar bo'ldi va bu o'zgarishlar davom etishi kerak deyapmizda. Tashqarida ham shuni eshityapmiz, ichkarida ham. Sizning nazaringizda mana shu kelayotgan 5 yilda nima o'zgarishi kerak matbuot erkinligi bobida? Nima hozirgidan ham yaxshilanishi kerak? O'z-o'zini senzura qilish amaliyotini ham ko'p eshitamiz. Ya'ni jurnalistlar haqiqatda, blogerlar ham hatto o'ylab-o'ylab, tanlab-tanlab yozishadi, chunki baribir qo'rqinch bor deyshadi. Siz bu borada qanday bir o'zgarishlarni ko'rishni xohlar edingiz? Yana ham jasoratliroq bo'lib borish kerakmi jurnalistlar va blogerlar? Endi o'sha oxirgi 4-5 yilda bir qanaqadir yangi sohada bu kirib keldi. Balkim chet ellarda bloglar bilan ilgaridan shug'ullangandir. Lekin bizda endi shunaqa imkoniyat shunaqaki, kimdir shuna ommaviy axborot ijtimoiy tarmoqda shu bilan shug'ullansa, unga daromad boshqa tomondan kelmaydi-da. Misol uchun bizda YouTube'da bir kontingent yig'gani bilan undan misol uchun 400-500 dollarlik qanaqadir daromad manbai yo'q. Shunga bizda kimdir xoya havas bilan kirib qolgan bo'lsa, faqat o'sha murojaatlar bilan keyin kimdir zakaz bilan ishlashiga to'g'ri kelib qoladi. Shu noto'g'ri deb o'ylayman. Xolosa bu har qanday odamni o'zini bir kasbi yo daromad manbai bo'lib, keyin hobbi sifatida ishlasa yaxshi bo'lardi-da. Endi o'zimizda shunda keyingi 5 yillikda nima o'zgarishlar bo'lishini xohlaysiz desangiz, misol uchun bizda rasmiy ommaviy axborot vositalari, mana gazetalarda tirajlari juda kamayib ketgan. Oxirgi paytlar majburiy obuna, unaqa narsalar yo'q bo'lgandan keyin ular endi o'zi uchun harakat qilyapti-ku, lekin qiziqish juda past deb o'ylayman. Ular o'zini ustida o'zlari ishlash kerak. Chunki hozir tezkorlik zamoni bo'libdi. Uni bir haftada bir chiqargan ma'lumotni dushanbadan payshanbagacha yig'gani eskirib ketishi mumkin-da. Endi hamma o'zi uchun harakat qilish kerak. Voya takrorlaganimdek, so'z erkinligini suiiste'mol qilmagan holda menga ko'p odamni nazari tushibdi ekan, menga ko'p odam men chiqargan narsadan e'tibor qilibdi ekan, demak, faqat suiiste'mol qilmaganimiz kerak deb o'ylayman. Chunki mana shu imkoniyatdan foydalanib, men ko'p treninglarda qatnashyapman. Erinmay bir xil joylarda o'zim yonimdan pul xarajat qilib borgan joylarim bo'libdi. O'sha bizni kuzatadigan odamlarning media savodxonligi ham kerak bo'libdi-da, chunki bir post qo'yganimizda har xil bahs munozaralar bo'lib ketadi va o'zingiz ham takrorladingiz. O'zingizni ja qurbon qilorma bu narsaga dedingiz-da. O'sha treninglarda qatnashishimiz kerak o'zimiz ham, chunki o'sha fake ma'lumotlar degandek fact checking, o'sha hamma tomonni o'rganish bu nur ustiga alo nur bo'lar ekan. O'zimizni har xil ertaga oilamizni tinchligi uchun ham, ota-onamiz xotirjam yurish uchun ham deb o'ylayman men. Mana shu sohada prezident nimalar qilishini xohlar edingiz? Chunki mana bilamiz, prezident kelib ketdi, to'g'rimi, saylov kampaniyasi paytida. Bormidingiz u auditoriyada prezident kelganida? Men zaldagisida qatnashdim, monitor orqalisida. U katta zalda yo'q edim, monitor orqali eshitdim. Saylovoldi debatlarida ham men boshqa partiyani asosiman, ekologik partiyani, lekin ochiqdan ochiq men hamma joyda o'sha ijtimoiy tarmoq orqali ham men amaldagi prezidentimizga ovoz beraman deb baralla aytib keldim. O'zimizni partiya ham buni mani fikrimni erkinligini qo'llab-quvvatlashdi, chunki o'sha geosiyosat jihatidan
O'zbekiston joylashuviga ko'ra men shu odamga ishonch bildirdim, chunki oilamni tinchligi uchun. Yaqinda shunday bir holat bo'ldi-da, chet ellik afg'onistonlik investorlar bilan biz gaplashib oldik-da. Ular aytibdi-da, men uyimda bo'lganimda bir tinch uxla olmas edim dedi. Chunki bugun bomba tushmasmikan, men bola chaqam shu yerda isonoma yotarmikan deb sizlar ko'p narsa so'rab yuboryapsizlar juda ham dedi. Sizlarga dedi, davlat faqat tinchliklaringni tartibni qonun qoidani tashkillashtirib bersa, qolganini o'zlaring tortib ketsalaring ham bo'lardi debdi-da. Lekin bu oldingi tuzumda aytilgan gap emasmi? Barqarorlik eng muhimi degan gapni biz Islom Karimov davrida eshitmas edikmi, to'g'rimi? Xaslik hamma narsadan ustun, eng muhimi tinchlik bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin deb. Lekin hozir prezident ko'p narsani va'da qilyapti, to'g'rimi? Va ulkan maqsadlarni olg'a surdi, Jizzaxda ham va mana inauguratsiya nutqini ham tinglagan ekansiz. Agar prezident bilan gaplashib olsangiz hozir umuman nima albatta qilishimiz kerak birgalikda Shavkat Miromonovich degan bo'lar edingiz matbuot erkinligi bobida. Prezident nima qila oladi yana ham ochilishi uchun mamlakatning? Endi mana gap so'zlarga, biz bildirgan fikrlarga toqatlilik paydo bo'lganda, misol uchun men o'zim qo'yganimda hech menga bir bosimlar o'tib bunaqa bo'lgani yo'q, lekin yanada ham o'shanga endi zamonimizga qarab har bir fikrga toqatlilik bo'lib har bir fikrni to'g'ri qabul qilsak yaxshi bo'lardi. Shu yerda prezidentimizni biz endi dedi, ekologiyani dedi, terrorizm, ekstremizmdan birinchi darajaga chiqaramiz dedi. Mana shu fikrga men qo'shildim. O'zim shu bevosita chet elda bo'lganimni ham ko'rdim. Bizni postsovet davlatlarida biz tabiatga anaqamiz, e'tiborlimiz degan gaplarimiz menga juda oddiy holatda tuyuldi. Lekin tabiatga ular o'sha kapitalistik davlatlarda juda e'tibor bilan qaralar ekan. O'zimizdagi mana oxirida bo'ladigan global isib ketyapti, noodatiy juda ham isib, keyin qishlar ham noodatiy sovib, ko'proq shamollar bo'lib, mana kecha qum nimalar bo'ldi, lekin biz Jizzaxda sal nisbatan sezilarsiz o'tib ketdi-da. O'sha men ko'proq ekologiyaga e'tibor qaratardim deb o'ylayman. Va bloger sifatida o'zingiz shu masalalarni yoritayapsizmi, ko'taryapsizmi? Ekologik nima bilan ko'proq shug'ullanaman. Faqat unda men davlatni yoki qaysidir shaxsni ayblaganda o'zimizni ham, chunki kecha bir mahalladan o'tib ketyapti-da, mahallaning ichida arg'ida musullar yig'ilib yotibdi-da, unga iminni kimdir javobgar emas. Har bir odam ilgari shunaqa gap bo'lardi, suvga tupurma yoki suvni ichib ketganmiz o'zimiz, shu nonni tashlab ivitib ana shu mahallani o'zi odamlar ham sal e'tiborli bo'lsa yaxshi bo'lardi. Qaysidir faqat xodim yoki o'sha ko'cha tozalaydiganlarni ishimiz hammamizni fuqarolik burchimiz bo'lsa ham bo'lardi. Keyin man o'sha boyagi narsa sizni suhbatingizda unni foydalanmoqchiman. Jamoat nazorati kuchaysa yaxshi bo'lardi. Jamoat nazorati muhim ekan. O'sha menga kimlardir murojaat qilib, mana shu yerda shunaqa bo'layapti, mana shu yo'llarimiz chang yoki suv yo'q deganda men aytaman, sani huquqing men bilan bir xil. Manda anaqa vakolat yoki ortiqcha anaqa berilmagan, faqat menda qo'ysam qanaqadir sal ta'sir doira kuchi bo'lishi mumkin. Sen o'zing ham misol uchun menga internetdan yozishga imkoniyating bor, sanda znas internet bor ekan, o'zing ham o'sha muammolarni aytsang bo'ladi deyman, chunki men borib ko'rmaganimcha yorita olmayman, men to'g'ri tushundimanda. O'sha jamoat nazorati degan narsa kuchaysa yaxshi bo'lardi. Va bu prezident bilan qanchalik bog'liq jamoat nazoratining kuchayishi yoki pasayishi? Endi amalda berilgan erkinlikka ham bog'liqda, biz endi jamoat nazorati deganda o'sha bitta fikrni bildirib qo'ysak-da, ertaga bizga har xil tazyiqlar bo'lsa, bosimlar bo'lsa yoki o'zimizdan qo'rqsak, keyin jamoat nazoratini ham qila olmay qolamizda. Ya'ni prezident o'sha erkinlik darajasini belgilab beryapti sizning nazaringizda? Endi prezident beryapti, lekin pastki darajada qanchalik bizgacha shu amalda bo'lyapti 100% deyolmayman, lekin erkinlik berilyapti-da. Bizni mentalitetimiz shunaqa deb o'ylayman. Bizga juda ham ko'p erkinlikni biz anaqamiz ko'tara olmaymizda, chunki o'sha 25 yil yopiq tuzumda bo'lganimdan keyin buni sekin-sekinlik bilan yanada ham rivojlantirsak kerak deb o'ylayman. Lekin boyagi media treninglarda ko'p qatnashib bilyapmanki, o'zim ham ish tarmog'ida qo'yadigan postlarimdan o'sha bitta narsamda turgan bo'lsa, buni hamma har xilcha ko'rishi mumkinda, biri bu narsa yotib turibdi, biri tikka turibdi deb, o'sha analizi kam bizda. Shuning uchun nima dedi, man birinchi o'rinda davlatchilikni ham saqlab qolinishi muhim deb o'ylayman. Bizni joylashgan regionimiz ham shu narsani taqozo qiladi. Oybek, bloger sifatida xalq ichida yurasiz, mana o'zingiz ham aytyapsiz, xalq dardini yoritayapman deysiz. Hozir mana Jizzax baribir qishloq xo'jaligiga asoslangan viloyat. Ish o'rinlari hamon og'ir masala, ish o'rinlari yaratish, investitsiya oqimi xuddi O'zbekistonning boshqa qismlarida bo'lganidek. Hozir mana pandemiyadan astalik bilan chiqyapti dunyo.
chet elga intilish qanchalik hozir? Jizzaxliklar orasida xorijga borib, tezgina pul ishlab kelaman yoki o'sha tirikchiligimni tiklayman, chet elga chiqib deydiganlar va O'zbekistonda imkoniyat ko'rmayotganlar. Men o'zim oddiy ma'lumotlimanda, institut bitirganman, davlat ishlarida ishlaganman. Keyinchalik o'sha chet elga borib ishlash o'zimga nasib qildi. O'sha Koreya Respublikasida mehnat muhojiri bo'lib ishladim. Endi O'zbekistonga kelib bo'lganimizdan keyin 1-2 so'm pul topib kelganimizdan keyin men bitta knopkani bosib o'tirganman. Men yengilroq ishda o'tirib ishlardim degan hype gaplar bor-da, lekin aslida unaqa emas. Lekin men o'sha yerda borib ishlaganimdan afsuslanmayman. Birinchidan o'sha vatanni sevish, hurmat qilish, ota-onani, oilani qadriga yetish degan narsada o'rgandim. Keyin bizni O'zbekistonda o'sha bosh 25 yillarda migrantlarga boshqacha nazar bilan qaralib, migrant desa chet elga borib o'sha mardukor yetkazib beradigan davlat deb tushunardik. Aslida bu noto'g'ri ma'lumot ekan, chunki men borgan rivojlangan davlatda ham, o'sha Koreyada ham fuqarolari arab davlatlariga, Amerikaga, Kanadaga borib ishlashar ekan. Faqat bizda o'sha migrantlarni endi kasbga tayyorlab, malakali ish chiqib jo'natsak, ular bizni fuqarolar juda hurmat qiladi. Nima uchun? Ana gigiyenistik tomondan yaxshimiz, tartiblimiz, chidamlimiz, og'ir mehnatlarga ham har xil sharoitga buni normal holatda qarab, chunki men yaqinda o'sha aholini sanoqdan o'tkazish tadbirida ham qatnashdim. Shu yerda ko'rdim, 91 yildan hozirgiga qadar aholimiz 2 barobarga oshib ketdi-da. O'sh sur'ati juda tez. Birdan shuncha aholini ish bilan ta'minlab berish u fantastika. Uncha normal holat borib chet elda bunaqa imkoniyat bo'lsa foydalanish kerak. Faqat bizda odamlarimizni yana o'sha huquqiy savodxonligi kamligi uchun o'sha davlatni borib bilmay qonun qoidalarini buzib ikkinchi sort odamdek o'zini ko'rgan odamlarni ko'rdim-da. Iloji boricha mana misol uchun Turkiya bizga shunaqa imkoniyat bergan 3 oy bez viza. Boratda 3 oydan keyin qonunni buzadi. O'sha ishchi vizaga almashtirish imkoniyatini bilmaydi. O'sha bundan musofirchilikni to'g'ri tomonlardan foydalanishimiz kerak va oxirgi paytlar mana bizda O'zbekistonda hamma viloyatida mono markazlar ochildi kasbga tayyorlash. Men shuni ko'rib tanishib xursand bo'ldim. Bepulga o'qityapti. Kasbga tayyorlab malakali mutaxassis qilib jo'natsak, o'sha oladigan daromad ham 2 barobarga oshadi, O'zbekistonga keladigan pulni ham oshiradi va ertaga O'zbekistondagi rivojlanish va oilasidagi o'zgarishlar ham yaxshi bo'ladi deb o'ylayman.